Nexia 3 mashinasiga avtomat korobka moylarni almashtirib beryapmiz. Atlant Dextron 6 moylarni qo'yib beryapmiz. Xudo xohlasa, yaxshi moy. Originalli zari, okey, mana bunaqa sariq bo'ladi. E'tiborli bo'linglar. Avtomat korobka moylarini qo'yib beryapmiz. Qo'yilish jarayonlari. Salon filtrlari tekshirishdi. Mana shu to'lib ketgan. Almashtirib beryapmiz. Yangi filtrlarni qo'yib beryapmiz mana. Bunga ham e'tibor berasizlar. Zari bo'ladi. Agar tushunmasanglar, ista chiqib bossanglar, ko'taradi. Moylarni qo'yib beryapmiz. Moy almash, moy almashmaydi, qachon almashaman? Qo'yilish jarayonlari. Moylarni almashtirib bo'ldik. Aka, moy xizmatlarimiz yoqdimi? Chin yurakdan ayting. Yaxshi, hammasi yaxshi. Korobka moylarini, filtrlarini almashtirib, antivirusni almashtirib qo'ydik. Rahmat, xizmatlaringga rozi bo'ling.